Mana bugungi bitta darvoza bo'ldi, navbatdagi darvozamizni Jo'yanchi Kirivkovga o'rnatdik. Ko'rib baho beringizlar. Obuna bo'lishni to'xtamaymiz. Darvoza yo'q bo'lsa, bitta yurakchani qizartib qo'yasiz. Razmerlarimiz 3.20 ga 3.75. Har doimgidek 1.1 list, 6 ga 4, 2 ga 1. Shundan sharnir. Ichki taraflarini ko'rsatamiz. Mashina bo'ldirdik taylari bilan. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Yopilishlari juda chiroyli bo'ldi darvoza. Cho'yanchi Kirivkov ko'rnatdik. Bu shu bir oy ichida 3-darvozamiz shu yerga. Juda chiroyli bo'ldi. Yoqqan bo'lsa videoni do'stlaringizga tarqatib, kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, videoni yurakchani qizartirib tarqatib qo'yamiz. Mana shu nomerlarga telefon qilamiz. Aka. Ustalarni qo'llab-quvvatlab turamiz do'stlar. Rahmat kattakon. Videoni tarqatamiz. Yurakchani qizarib, kimga narxi qiziq bo'lsa, plus belgisini qoldiring, biz sizga batafsil narxini aytib o'tamiz. Rahmat kattakon.